Payg'ambarni yaxshi ko'raman, og'izda nos. Nima u? Payg'ambarni yaxshi ko'raman, bozorda нагло aldayapti. Ilgari kuni mavlud o'qitgan uyda. A, mavlud zo'r bo'ldi, 8 ta qoraga keldi. Va чётко o'qidi, xo'p bo'ladi. Gap yo'q. Bu aldayotganingchi, haromxo'r. Manochi, mana aldayotganing. U mavluding nima, bu nima? Xatming nima, bu nima? Yo man mayda chiqib olib karillaganim nima, yo biznesimda aldasan? Yo mayda karillaganim nima, bittasi kelsa kibr qilib menzimay ko'rishsam. Yo siz mayda o'tirib ma'ruza eshitganingiz nimasi-yu, do'koningizga kirib aldasangiz. Nima bu? Bu rasmiyatchilikmi bu? Публика mi bu? Xo'ja ko'rsinmi bu? Nima bu? Tushuntiraylik shuni bo'lmasam. Bo'lmasam o'g'nalaylik. Da'voyimizga mos odam bo'l. Doktorman dedimi, doktorligini eplab qo'ysin. Сварщик man dedimi, eplab qo'ysin. Bu degani musulmonman dedimi, musulmonligini eplab qo'ysin.